Agar bugun shu smetanani ishlatib olmasam, aniq erim uyimga haydab yuboradilar. Bugun ertalabdan uyimizda svet yo'q. Bizada svet bo'lmasa, suv ham bo'lmaydi, gaz ham bo'lmaydi. Choy ham qaynata olmadim, tuxum ham qovura olmadim. Xolodilnigimdagi Pure Milk Samarqand sirlari bilan kolbasalarni kesib qo'ydim. Qolgan ikramni ham idishlarga solib qo'ydim. Endi shular bilan choy ichamiz bugun. O'zi anchadan beri svet o'chmayapti edi. Bugun ertalabdan bir o'chirib ekonom qilaylik deyishibdi-da. Choy ichib bo'lib, erimni ishga kuzatdim. Xolodilnigimni ochsam, 3 kun oldin erim olib kelgan smetana sekin achishni boshlabdi. Bundan tez nimadir pishirib olmasam, erimdan gap eshitaman dedim-da. Xolodilnigimda turgan muzdekkina Miko anorli suvlarini ichib, balishga xamir qilishni boshladim. Bu balishni xamiriga tuxum ham, margarin ham shart emas. Pure Milk smetanasi, razrifetel, yarim qoshiq tuz va unni solib, yumshoqqina xamir qilib qo'yamiz. Xamirni tindirgan olib qo'yib, kartoshka, piyoz, tovuqni to'g'rab, tog'orachaga solib oldim. Bir dona to'g'ralgan pomidor, yarim qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib oldim. Muzdekkina anorli suvimni ichib, serialimni ko'rib, bu ishlarni qilgunimcha svetam kelib qoldi. Xamirni yoyib, nachinkani solib, Pure Milk Gouda sirini qirg'ichdan o'tkazib sovurdim. Ustini yetilgan xamirlarim bilan yopib, qip-qizil bo'lishi uchun tuxumni sarig'ini surib, qizib turgan plitaga tiqib yubordim. Bir haftadan beri mana shu suvni tindirmasdan ichyapman. Erim har kuni ikkita-ikkitadan ko'tarib keladilar. Anorliga men uchun nomer 1. Mingta gazli anorli suvlardan ko'ra, Mikoni gazsiz anorli suvini bir marta ichib ko'ringlar. Balishim ham qizarib, pishib chiqdi. Sirlari cho'zilib, og'zingizda erib ketadigan balish bo'pti. Ana endi erimga telefon qilib, ikkita Miko anorli suviga bir tarelka balish beraman deyman.